Assalomu alaykum aziz ustozlar, hurmatli o'quvchilar. Mana bugun hammamizga ma'lumki, butun O'zbekistonimizda buyuk bobokalonimiz, o'zbek davlatchiligining asoschisi Amir Temur bobomizning tavallud topgan kunlari. Amir Temur bobomiz bizga o'zlarining shonli yo'llari bilan davlatchilik qonun-qoidalarini ishlab chiqqanliklari bilan o'zbek davlat tuzumining eng asosiy qoidalarini yaratib berganliklari bilan turkiy qavmlarni boshini birlashtirib o'zbek davlatchiligiga asos solganliklari bilan eng qadrli insonlarimizdan biridirlar. Barchamizga ma'lumki, ularning eng katta bizga qoldirgan yodgorliklari Temur tuzuklari asarlaridir. Bu asarlarda ular insoniy umumdavlat ishlarini barcha-barchasini sizu bizga qonunga solgandek qilib aytib berib ketganlar. U yerda farzand tarbiyasi, harbiy ishlarda olib boriladigan turli qonun qoidalar, davlat ishlari, davlatni boshqaruv organlari, boshqarishning qanday eng mahalliy kichik organlaridan toki o'sha amirlikgacha, podshohlikgacha bo'lgan barcha qonun qoidalarini sizu bizga o'rnak qilib tashlab ketganlar. Aziz bolajonlar, hammangiz Amir Temur bobomiz to'g'risidagi ma'lumotlarga egasiz. Qani, kim aytadi? Amir Temur bobomiz qachon, qayerda tavallud topganlar? Ular 9-aprel kuni Xorot shahrida tug'ilganlar. Ular 1306-yil tug'ilganlar va ular o'zi katta qo'shin to'plaganlar va ular Chingizxonlarga qarshi urush boshlaganda u akasi Amir Husayn bilan jangga kirishadi va u yerda jang boshlaganda u yer loy jangi deb ataladi, chunki u yerda loy jangi bo'lib, u yerda yomg'ir yog'ayotgan bo'ladi va Amir Temur bobomizning qo'shinlari loyga botib ketadi ba'zilari. Keyin ular xafa ular mag'lub bo'ladi. Uni akasi Amir Husayn qo'shilmagani uchun ular o'rtasida nizo tushadi va Amir Temur yutqizadi va Amir Temur katta qo'shin to'plab Balx viloyatiga boradi va u 5 kun davomida jang o'tkazadi va 9-aprel kuni uni egallaydi va akasi Amir Husaynni o'ldiradi va 10-aprel kuni u yerga Amir deb tayinlanadi. Kim to'ldiradi bolalar qani? To'g'ri aytdilar ma'lumotlarni? Xirotda tug'ilganlarmi Amir Temur? Aha. Kim biladi aniq? Ayting. Qashqadaryoning Shahrisabzda 1236-yilda. Aha. Yana kim aniqroq aytib beradi bizga qaysi qishloqda tug'ilganlar? Xo'jayilg'or. Xo'jayilg'or qishloqda tug'ilganlar, yaxshi. Xo'p, yana Temurbo to'g'risida kim nimalar gapirib bera oladi bizga? Xitoyga ketayotganlarida qorda, sovuqda Xitoyga ketayotganlarida ularning Amir Temurning askarlari qo'shini ular o'zlariga ishonmaganlar va yo'ldan to'xtaganlar va Amir Temur ularni ularga madad qilaman deb sovuqda yaxtakda soch soqollarini oldirganlar va o'sha soch soqolni oldirgan paytlarida kuchli shamollar va ko'ldan o'tayotganlarida yiqilib vafot etganlar. Mayli, yaxshi. Ustoz, qo'shimcha o'zingiz ma'lumotlar, fikrlar bilan to'ldirib borasiz bolajonlarga ma'lumot uchun.
Hala etkenimizdik Amir Temur babamızdan bizge Temur tuzukları, asarları kalgan. Bu asarları da Amir Temur babamız insan her bir otağına farzandıge birinci orunda yakşı isim koyuş gerek. Ana şu isimge moslab farzandlarımızge isim ham bir yoldaş boladı degenler. Bundan kigin oğul farzand tuğulsa onga her işini örgatış gerek. İlim oldirish kerak va yana ularga atab va albatta daraxt ekish kerak deb aytib o'tganlar va uni sog'lom avloddan, sog'lom oiladan uni uylantirish kerak. Men ana shunday qildim o'z farzandlarimga deb insoniylik haqida ham bizga aytib o'tdi. Undan har ishlar to'g'risida gapirganlarida har bir yürüyüşlerde alakıda yenge o şey kuraş yollarını kursatkanlar. O şey kuraş yollardan biri tolgama. Tolgama patagallar. Bu tolgama patagan kuraşlarda bunlar kuşunlarını uç tamondan yönetkanlar. Birinci avval kuşsuzrak kısımını yönetip halbuki özlerge karab keliyatken kuşunge rahbat berganlar. Ular hali kuchsizgina borganini orqaga qarab qochsa, o'ylaganki, "O, qochdi endi bular" deb orqasidan quvib ichkarigacha kelgan. Ichkariga kelib bo'lgandan keyin hali ikki tarafdan kelayotgan ikki tomonga otliq askarni qo'ygan ekanlar-da, kiyatgan ekanlar-da. Shunday qilib, qo'shinni nima qilasiz? O'raysiz. Qo'shin qo'shovda qoladi. Ana undan keyin siz o'lingiz. Bakmat kiladi. Yana bir hilalari shu ekanki, agar o'zlarini qo'shinlarida askarlari kam qolgan bo'lsa, otliq askarni birinchiga qo'yarkanlarda, har bir otliqni orqasiga katta-katta changalni bog'latarkanlar. Changalni bog'latib, otni surdirarkanlar, hali changaldagi chang to'zon ko'tarilganda, ur ho ur, ur ho ur deb changal bilan ketishar ekan, hali chang to'zonni ko'rgan, hali urho urri eshitgan qo'shin bularni shu darajada ko'p kelyapti deb oldilariga tushib qochgan ekanlar. O'sha hozirgi ura, ura degan nima nido berish borki soldatlar. O'sha bizni urho urdan qolgan ekan. Rahmat. Hozir mana demak mana bu yerda o'sha Temur bobomizning tavallud ayyomlariga bag'ishlangan sport musobaqalari shaxmat, shashka, futbolni ham o'tkazilyapti. Xo'p, yaxshi o'rinda mana bular yaxshi ma'lumotlar berdi bolalarimiz. Bolalarimizga endi marhamat ustoz. Hurmatli ustozlar, assalomu alaykum hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar, mana bugun maktabimizda Amir Temur bobomizning tavallud ayyomiga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbirlarimiz, o'tkazilayotgan ochiq darslarimiz o'tkazilayotgan sport musobaqalarimizda o'z bilimlari bilan, o'z harakatlari bilan faol ishtirok etgan o'quvchilar taqdirlanadi. Bugun maktabimizga O'zbekiston televiziyasida faoliyat olib borayotgan jurnalist, ona tili adabiyot fani o'qituvchisi etib ishga qabul qilindilar. Bular ismlari Turdalibek, familiyalari Normatov. Bundan keyin biz bilan birgalikda hamkorlikda faoliyat olib boradilar. Tashrifingizdan minnatdormiz ustoz. Rahmat. Bizning maktabimizga o'quvchilarimiz bilimlari bundan-da yuqori, bundan-da baland bo'lishida sizda ham hissangiz qo'shiladi degan umiddaman. Xudo xolasa imkon qadar. Birgalikda xudo xolasa bundan-bundan zo'r tadbirlar olib boramiz deb o'ylayman. Bugungi tadbirimizda faol ishtirok etgan kechagi tadbirda yaxshi qatnashgan bolalar, hozirgi musobaqalarda hali u tomondagi o'quvchilarimizni ham taqdirlaymiz. 5-sinf o'quvchisi Nurboyev Shahzodjon taqdirlanadilar. Bundan keyingi bizni Amir Temur bobomizni olib borgan siyosatlarini kelajakda qo'llaydi degan umid. Albatta, albatta. Sog' bo'ling. Rahmat. 7-sinf o'quvchisi Muhtam Muhammadjon taqdirlanadi. Ular ham o'zlari bildirgan fikrlari, darslarda faol ishtirok etayotgan aloqa o'quvchilarimizdan biri hisoblanadi. Rahmat.
Sport musabakaları. Ha, neyin musabakaları? Sabir. Sabir ve Hüsnü Banu. Aha, faal katmışkenler. Bunlar derste, açık derste cüde faal iştire gitkenler. Tarifhane de Amur Temur'da olup organ siyasetleri ve şiirleri bulan. Yaş. İştire gitkenler. Rahmet. Sport musabakaları denemde. Şimdi tamam. Yaş.